Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Aziz obunachilarim, aziz bulung'uliklar, mana Oqtepa ko'chasi, Xotimiyat ko'chasini. Mayna Hasanova ko'chasi va Tutash ko'chasi. Hozir bu ko'chaning nomi esimdan chiqib ketdi, hozir. Papuchi. Nahadu hozir apredelit qolamiz, yo'llar ta'mirlanyapti. Hokimning tashabbusi bilan yo'llar asfalt qilinishga tayyorlanyapti. Allah xohlasa nasib qilsa inshaalloh. Ey qara. Avvalo sen kodini aytay, sen yozib chiqib qo'y, maylimi? Ko'chalar remont qilinadi. Oqtepa ko'chasiga chiqadigan ko'cha, Oraliq. Hokimiyat ko'chasiga prokuraturaga qarab ketadi. Yangi ko'cha. G'alaba ko'chasi ekan, G'alaba ko'chasi. Ko'chaning nomi G'alaba ekan mana. Ay, ular ta'mirlanyapti. Asfaltga. Asfalt qilinishga ta'mirlanyapti. Assalomu alaykum, xormangizlar. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, xormangizlar. Yaxshimisizlar? Asfalt ko'tarilmayapti. Shibing ketdi. Assalomu alaykum, xormangizlar. Yaxshimisizlar? Sog'liklar yaxshimi? Ko'chalar asfaltga tayyorlanyapti. Hormangizni, sog' bo'ling, yaxshimisizlar? Internetga chiqib yurman tag'ray. Ha, yo'llar ko'ryapsizlar, mana. Asfaltga tayyorlanyapti. Bu G'alaba ko'chasi. 23 maktab ko'chasi, Saylgoh ko'cha bilan tutash. Adashmasam, 1 mayski ko'chamida shunday edi. Bularda asfalt qilinadi. Mana shu ko'cha to'liq asfaltdan chiqariladi inshaalloh. Bulung'ur tumani Oqtepa ko'chasi va 23 maktabni Chorniy parkni Saylgoh ko'chasi bilan tutash bo'lgan Oraliq ko'cha, G'alaba ko'chasi. Xudo xohlasa inshaalloh tez kunlarda 3-4 kunlardan uzoq bilan shu bir haftalarga ko'cha to'liq asfaltdan chiqarilib yo'llar asfalt qilinadi. Asfalt dorojnik to'shaladi. Shibinka to'shalgan. Yo'llarda notekis bo'lgan joylarga shibinkalar to'shalgan. Sizlar ko'chani bosh kirish qismidagi ba'zi bir chuqur joylarga shibinkalar, toshlar to'kilgan. Yo'llar tekislanib asfalt to'shalish uchun asfalt smesi. Saylgoh ko'chasiga chiqdim. Azobunachilar. Saylgoh ko'chasi. Chorniy park, park. Bulung'ur tumanining Oqtepa ko'chasi va Saylgoh ko'chasi bilan Oraliqda tutash bo'lgan G'alaba ko'chasi. Asfalt qilinmayapti. Azobunachilar, video yoqmasa videoga bittadan like bosib, kommentariy qoldiramiz.